Jannat sizning huzuringizda. Ota onasi bor birodarlarim, ota onasi hayot qadrdonlarim, ota ona davri olamda ajab davron ekan. Ota ona davri olamda ajab davron ekan. Bu ajab davron qadrin bilmagan nodon ekan. Kim agar hurmat ko'zi birla alarga boqmasa, ul kishining narxi eski tangadan arzon ekan. Ul kishining narxi eski tangadan arzon ekan. To'g'ri yo'lni ko'rsatib, to'g'ri yo'lni ko'rsatib ota ona farzandiga, otalar farzandga ko'z, onalar mujgon ekan. Ota onangning duosi bo'lsa.